Homiladorlik hamma uchun baxt keltirsa, men uchun kulfat bo'ldi. Kerak emas deganman senga bu bolamanga. Tug'maysan degandim sen. Unaqa deb. Ko'zimga ko'rinma. Bilganingni qil. Bolang ham o'zing ham kerak emassan. Tush makinadan. Keyin oldimda turgan ikkita yo'ldan birini tanlashim kerakligini aytishdi. Vaziyating og'ir. Nikohsiz bola tug'ayotganingni qishloqdagi otaning eshitsa, tiriklang go'rga tiqishi aniq. Xohlasang, senga yordam berishim mumkin. Uyingdagilarga chet elga enagalik qilishga ketyapman deysan. O'zing menikida yashab tug'ib olasan. Keyinchi? Keyin nima, chet elga ketasan? Senga qilgan xarajatlarini ishlab uzurasan. Bolangni berib yuboramiz. Berib yuboramiz? Ha nima? Uni senga keragi yo'q. Menga qara, u bola bilan kelajaging yo'q. Qolaversa jongina, savobga qolasan. U aytayotgan savob aslida esa Opajon, singlim sizga ishonib necha oydan beri homilador rolini o'ynab yuribdi. Siz esa muddat kelganda narxini oshirganingiz nimasi? Menga qarang, aylanay. Siz o'g'iljiyanli bo'lyapsiz, xo'pmi? Bir daqiqa shoshmay turing. Alo. Ha, singlim yaxshi. bolam yig'lamayaptimi? Voy singlim, o'g'lingiz ishonchli qo'llarda. Hadi telefon qilavermang-da endi. Tavba qildim. Bolani onasimi? Menga qarang, muammo bo'lmaydi degandingiz-ku. Qanaqa muammo? Uni allaqachon chet elga sotib yuborganman. Hozir birpasanki uchib ketadi. O'zicha u yoqda enagalik qilaman deb o'ylab yuribdim. Boshqa narsaga. Opajon, aniqmi? Voy, aniq, menga ishonmayapsizmi? Mana xullas bola sizga pulni sanang. Mana. Bolang ham o'zing ham kerak. Senga yordam berishim mumkin. Birato'la, savobga ham qo'ysin.